Yardems Ramadan-projekt fortsätter att nå ut till behövande familjer i Afghanistan. Under denna välsignade månad delar vi ut hjälp i 6 olika städer, där många familjer lever under mycket svåra förhållanden. Tack vare ert stöd kan vi fortsätta sprida hopp, omtanke och lättnad till de som behöver det mest. I staden Mazar-e Sharif har vi denna gång delat ut Ramadan-paket till 30 familjer i stort behov. Paketen innehåller viktiga livsmedel som hjälper familjerna att klara vardagen under Ramadan. Mana 30 familga mavodni o'lchab omada qildik. Assalamualaikum. Onasobat teşekkür ederim. Maktubda ruhlatlar sizden maskana teşekkürler qilamiz onasobat. Tashakkur Sevdan yordamidan. Ki bir ro'za oyiga bizlarni yordabdi. Teşekkürler qilamiz Sevdan daftaridan bizga shunaqa moy muborak Ramazonga nima qilib yo'qlatdilar. Xudo yo'qlatganlarni teşekkürler qilamiz. Xonalari obod. Teşekkür qilaman moy Ramazonga. Juda qarabdi yo'qlatdilar. Xonalarimiz obod. Mana shu bevaman 5 ta avlodim bor. Katta avlodim mana shu guzaronim shundoq zaxm. Mana o'zim ham bo'lmayman, mana shundoq qo'llarim mana shundoq kashif qilishni ham qila olmayman. Sevdan yordamidan menga ko'mak keltiribdi, xonasi obod, xayr ko'rsin. Menga bular ko'mak qilsa, bularga Xudo ko'mak qilsin. Har zot Xudodan tilagan bo'lsa, Xudoning o'zi ko'mak qilsin. Shu ko'makni bizlarga beribsiz. Xudo rahmat qilsin. Moy muborakka Ramazonga teşekkürler qilaman. Onalaringiz obod, teşekkür sizlardan shuncha yod qilib yuboribsizlar. Teşekkür. Anangiz obod. Meni yo'qlabsiz. Bivalayman. Bir o'g'lim bilan yashayman. Shu ro'zaning oyida meni yo'qlabsiz. Anangiz obod. Teşekkür. Shuni yo'qlabsiz. Xudo bizdan izofa qilsin. Hisobini bilmas davlatlarni izofa qilsinlar. Assalomu alaykum. Sevdan yordamidan bizlarni yo'qlabsizlar. Teşekkür qilamiz moy Ramazonga.